men erga tegdim. Ya nima sinfdoshlar, kursdoshlar orasida eng xunuk qiz birinchi yerga tegib ketadi. Chunki men o'qimagan bolaga tegmayman dedim. Menga ham har kuni sovchi keladi, hammasini отказ qilyapti. Alam qilsa menga bitta sovchi keldi, sira sevib oldim. Keyin yana keladimi, yo'qmi, Xudo biladi. Bolalar, umonni atvet qo'shiq chiqibdi, eshitdilaringmi? Bolalar, sizlar ham eshtasizlarmi? Haqiqiy mujiklar hech qachon ummonni eshitmaydi. Jo'ra ikki marta tashlab yubor, so'kinganimi? Bo'pti, bulisdan tashlab beraman. Sizlar keldikmi? Uzun emasmi? Yo, tavba, shpetgacha beti ochigan qizni ko'rdim, lekin ketdik darsga bolalar. Yo'q. Bolalar kollejga vobshe kam qiz kelibdi-ku, ketdik met kollejga. Met kolleji qizlarga uylanib bo'lmaydi-ku, jo'ra. Men tuyoq nima aytadi? Senga uylanamiz demay, prosta gap olib kelamiz. Senda Farruh Hamrayevning kollejda qizlari zo'r qo'shig'i bormi? Bluetoothdan tashlaverdi. Mahsubuga senda necha para? 3. Nima dars? Birinchi para Botir bilan ko'rishaman, ikkinchi para Qodir bilan ko'rishaman, uchinchi para Bobur bilan ko'rishaman. Katta tanaffusda zoologiya ustoz bilan ko'rishaman. Qirchang'i. Yashini kurator kelyapti. Darmet kuratoriy menman-ku. Menga o'zi kollejga bir yilda bir marta kelasa, unda ham shanbalikka to'g'ri keladi. O'zimizni hududda zakon qilib qo'ysalaring, semestrlaringiz 5 qildirib beraman. Kollejni bitirgandan keyin prava beradi-da, bo'lmasa o'zim bilaydim. Qizlar replikaga ham rasmga tushib, одно qo'yaylik. Davay. Yo'q, meni erim urishadi. Nasriddinov, nimaga choydan beri yo'qsan? Toshkentga maler qilgan, lepka qilgan ishlagan kutumda ustoz. Bo'pti. Faqat paxta terimga kelib tursalaring bo'ldi. Kechagi jekan zo'r ekan. Oysha, nimaga darsdan tez chiqding? Ha, kishi zerikib ketdik. Voy, 2 kishi keldilarmi? Ikkinchi talaba kim? Talaba yo'q, kuratorimiz Nafisa opa bilan ikkovimiz zerikib ketdik. Bolalar 1-8-guruh topolmayapman. Vobshe boshqa bolalar o'qiyapti-ku. Oxirgi marta kollejga qachon keluvding? O'tgan yili. Ha, o'sha 2-kurs bo'lsa, guruhing 208 bo'ladi, garang. Voy, mashina Muzrab akani o'rash kerak-da. Voy, zo'r-ku, qanday qilib o'rasak bo'ladi? Voy, yo'q, bizlarga qaramaydi, u takoy qizlar bilan gaplashadi. Salom. Voy, qizlar uzr. Meni bo'lajak yerim olib ketgani ketdi-da. Muzrab aka.